Central Asian University-ге 2024-2025 оқу йылы үчүн кабул 24 августка кадар давам этеди. Абитуриентлер хужатларын онлайн ва офлайн тарзда тапшырышлары мүмкүн. Мазкур олигохта асосий 5 та юнәлиште тахсил алыш имкони мавжуд. Тибиот, стоматология, туризм ва мехмонхана ишлари, мухандислик ва бизнес юнәлишләре шулар жумласыдандыр. Бизнес юнәлишимизни ичиге, яъни бизда бухгалтерия ва молия ишлари кирады, экономика яъни иқтисод фанлари кирады, бизнес юнәлиш яъни иккита турда кирады. Иккита турда дейишимиз сабаби, яъни биттасида Ўзбекистон яъни университет, Central Asian University ўзини диплом берилади, иккинчи юнәлишида 3 йил бўтди, 1 йил Германияда ўқиб, ўтда битиришгандан кейин уларга иккита диплом берилади. Шу билан биргаликда Германияда ишлаш учун 18 ойга виза ҳам берилади, ўқишни тугатгандан кейин. Шу билан биргаликда муҳандислик юнәлишимизда ҳозирда риволжланиб кеётган касблардан биттаси, яъни компьютер сайенс, шу компьютер ilmini o'rganish bo'yicha yo'nalishimiz bor. Unda studentlarga ham keng qo'llamda, ya'ni yordam berish uchun proyektlar qilingan. Universitetda 81 nafar professorlar talabalarga ta'lim berishadi. Bulardan 40% chet ellik o'qituvchilardir. Fakultetimizdagi professorlarni dunyoning eng yetakchi universitetlarida, jumladan Kanada, Amerika Qo'shma Shtatlari, Angliyada, Germaniya, Yaponiya, Koreya, Xitoy, Avstraliya kabi davlatlarda magistratura va PhD darajalarini olib qaytishganligi va ular orasida dunyoning eng mashhur kompaniyalarida, shu jumladan Apple kompaniyasining Tokiodagi filialida, LG Electronics kompaniyasi Dubaydagi filialida rahbar lavozimida ishlagan professorlarimiz bor. Shuning uchun ham bizning talabalarimizga dunyo saviyasida ta'lim berish imkoniyatimiz bor. Shuni qayd etishimiz kerakki, bizning fakultetimizda talabalarga amaliy mashg'ulotlarni berish maqsadida bir necha laboratoriyalar tashkil etilgan. Ulardan biri shu Bloomberg laboratoriyasi. Bu Bloomberg laboratoriyasida shu O'zbekistondagi sanoqli CFA sertifikatiga ega bo'lgan professorlarim, jumladan Sherzodbek Safarov, Saidg'ozi Saidumarovlar talabalar bilan birgalikda turli innovatsion analizlarni talabalar bilan amalga oshirishadi. Bunga qo'shimcha bizning eksport laboratoriyamiz bor va bu laboratoriyamizda professorimiz Valjon To'raqulov o'z talabalari bilan O'zbekistondagi kichik va o'rta bizneslarga xalqaro bozorlarga chiqish bo'yicha konsalting xizmatlarini ko'rsatishadi. Shuningdek, bizda AI, ya'ni sun'iy intellekt laboratoriyamiz bor. U yerda biznes fakulteti va boshqa fakultetlardagi, jumladan meditsina fakulteti, muhandislik fakultetidagi talabalar bir yerda kelib, har xil startaplar bo'yicha ishlashadi. Mazkur oliygohning ilk bitiruvchilari barchasi ish bilan ta'minlandi. Men shu universitetning bu yilgi birinchi qaldirg'ochlaridan biri bo'lgan biznes fakultetida o'qiyman. Hozirgi paytda men shu universitetning o'zida sun'iy intellekt laboratoriyasida ishlayapman. Hozirgi paytda o'tta ikkita proyekt borilmoqda. Men EduPlus platformasi ustida ishlayapman. Mazkur oliygohning afzalliklaridan biri tibbiy stimulyatsiya markazi hisoblanadi. Markaz zamonaviy o'quv maydoni bo'lib, bu yerda talabalar tibbiy amaliyotdagi ish sharoitlarini tahlil qiluvchi real keyslarni stimulyatsiya qilish orqali amaliy ko'nikmalarga ega bo'lishadi. Yuqori kurslarda talabalarimiz demak, amaliyotlarga yoki o'sha klinik bazalarda darsligi borganda, ularga amaliyotdagi shifokorlar dars o'tib borishadi. Undan tashqari bizni o'zimizni universitet klinikamiz bor. Bu Akfa Medline universitet klinikasi va bizani talabalarimiz o'sha klinikada o'z ko'nikmalarini, bilimlarini oshirishga hamma sharoitlar bor va undan tashqari kelajakda hozir biz universitetimiz kampusi yonida o'sha katta universitet klinikasi barpo etish arafasida turibmiz va bu albatta bizning tibbiyot fakultetidagi tibbiyot talabalarimiz uchun. Eslatib o'tamiz, qabul uchun pasport va uning elektron nusxasi, o'rta ta'lim to'g'risidagi shahodatnoma yoki diplom va IELTS yoki unga tenglashtirilgan ingliz tili imtihoni natijalarini taqdim etish lozim.